بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، تكبيرden سلام geçe bolgan namaz ahkamlarını devam ettiramiz. Bugungi darsimizning mavzusi rukudan bosh ko'tarishga taalluqli masalalar. Bu mavzu ostida ham 10 masala zikr qilamiz. Birinchi masala, rukudan keyin tiklanishning hukmi. Ikkinchi masala, rukudan keyingi qiyomda uzoq turishning hukmi. Uchinchi masala, tasmi'ning ma'nosi, ya'ni sami'allohu liman hamidahning ma'nosi. To'rtinchi masala, tasmi' va tahmidning hukmi. Tasmi'dan maqsad sami'allohu liman hamidah deb aytish, tahmiddan maqsad robbana va lakal hamd deb aytish. Tasmi' va tahmidning hukmi. 5-chi masala, tasmi' va tahmidning o'rni, qachon qaysi o'rinda aytilishligi. 6-chi masala, tasmi' va tahmidni kimlar aytadi? Sami'allohu liman hamida, robbana va lakal hamd deb kimlar aytadi? 7-chi masala, tahmidning sunnatda vorid bo'lgan turlari. Robbana va lakal hamdning sunnatda vorid bo'lgan turlari. 8-chi masala, tahmiddan keyin aytiladigan boshqa zikrlar. 9-chi masala, tahmid va undan keyin aytiladigan zikrlarni takrorlash hukmi. 10-chi masala, rukudan turgandan keyin qo'llarni bog'lash hukmi. Mana shu 10 masalaga to'xtab o'tamiz biznilloh. 1-chi masala, rukudan keyin tiklanishning hukmi. O'tgan darsimizda biz ruku mavzusini o'tgan bo'ldik. Rukuga taalluqli masalalarni zikr qildik. Rukudan keyin nima qilinadi? Bosh ko'tariladi. Sami'allohu liman hamidah deb rukudan tik turiladi. Xo'p, shu rukudan bosh ko'targandan keyin qaddini rostlash, tiklanishni hukmi nima? Mana shu masala. Aksar ulamolar uni rukun deyishgan. Namozning rukunlaridan biri rukun hisoblanadi. Ruku qilgandan keyin kishi boshini ko'tarib qo'ya qolmasdan, qisman bo'lsa ham ko'tarib qo'ya qolmasdan, balki nima qilish kerak? Qaddini rostlaydigan darajada har bir suyak o'z o'rniga tushgudek nima qilish kerak? Qaddini rostlash kerak bo'ladi. Mana shu rukun hisoblanadi. Shunga ko'ra kimdir ruku qilsa-yu, rukudan to'g'ri boshini ko'tarmasdan sajdaga ketsa, namoz namoz bo'lmaydi. Namozi namoz bo'lmaydi. Aksar ulamolarning nazdida ba'zi ulamolar namoz sahih bo'laveradi deyishgan, lekin durustrog'i namoz namoz bo'lmaydi. Yoki bir kishi rukudan to'g'ri sajdaga ketmadi-yu boshini ko'tardi. Lekin boshini qisman ko'tarib, qaddini rostlamasdan, tika turmasdan turib yana qaytadan sajdaga ketadigan bo'lsa ham, aksar ulamolarning nazdida namozi namoz bo'lmaydi, botil bo'ladi. Namozi botil bo'ladi. Nimaga? Chunki o'sha i'tidal, ya'ni rukudan keyin bosh ko'tarib, qaddini rostlab tik turish bu nima hisoblanadi? Namozni farzlardan bir farz hisoblanadi. Xo'p, bunga dalil Imom Buxoriy rivoyat qilgan mashhur hadis, namozini nuqsonli o'qigan kishiga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namoz o'qishni o'rgatib nima dedilar? Shu o'rgatgan so'zlarining orasida summarfa' hatta ta'tadila qoiman. Keyin boshingni ko'tarib, qiyomdagi holingda tiklangin dedilar. Qiyomdagi holingda tiklangin dedilar. Va yana buni vojib ekanligiga, namozning farzlardan bir farz ekanligiga dalil Imom Ahmad rivoyat qilgan hadis, Talq ibn Ali radhiyallohu anhu aytadilarki, qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, la yanzurullohu azza va jalla ila salati 'abdin la yuqimu fiha sulbahu bayna ruku'iha va sujudiha. Alloh azza va jalla rukusidan keyin va sajdalari o'rtasida belini tik qilmaydigan bandaning namozga qarab ham qo'ymaydi, nazar solmaydi deyilgan.
Demek bana şu narsaya etibar bir işgeli öpçülükte bu üçüreydi. Başını köterer kötermez nimakladı. Kadını rastlamasından turup yana secdeye ketip kaladı. İki secdenin arası da hem kuddu şimdi. Hali bunge hem tohta bütemiz. İki secdenin arası da hem baş kötergen de doğuluk. Kadını rastlanma gün için nimaklaması gerek. İkinci secdeye kaydetten baş. İkinci secdeye barması gerek. Daha kadını rastlanma gün için. Hop, bu birinci mesele. Demek namazın farzlardan bir farz hesaplanadı. Rükudan baş götürgenden ki kaddini tikleş. İkinci mesele, rükudan keyingi kıyamda uzak duruşunun hükmü. Hop, rükudan bir kişi başını götürüp kaddini rastladı deyilik. Kaddini rastlayıp tikelengenden keyin doğru secdeye getirildi mi? Yok, belki hatırcan buluş gerek. Şu tike turgan halatta az yine olsa hem bir lahza olsa hem hatırcan buluş gerek. Azalar hareketten tuhtaş gerek. Yani bu hatırcamlık hem namazın rükunlerden bir rükun. Bunu biz rükuda eğitip ettik. Rükuda, secdede, rükudan baş götürgen de hatırcamlık bu. Namazın rükunlerden bir rükun dedik. Köterleşti özü, kaddini rastlaştı özü bir rükun olsa şu rükunda az yine hatırcan buluş bu hem bir de rükun hesaplanadı. Hatırcan bulmazdan başını köter bak yana kaydetten secdeye ketedigen olsa arada hiç kendi hatırcamlık bulmayan halette olsa ekser ulamaların nezde bunun hem namaz namazmaz. Şu hatırcamlık buluş gerek. Şimdi ne fakat hatırcam buluş belki sünnet rükudan keyingi kıyamda uzak duruş sünnet bu. Köpçülük terk kıyan, amel kımaydıgan sünnetlerden biri bana şu. Yani uzak duruşluk bu sünnet hesaplanadı. Şunçaki hatırcamlıkta özge kifayelenmezden, Rabbena lekel hamdi özünü eytar eytmez, mesela secdeye getip koymazden uzak duruşluk bu sünnet hesaplanadı. Özü bu meselede hılaf var. Şafii mezhep ulamaları ne deyişken, sünnette varid bulgen, zikirlerini eytişten köprak uzak durup kaladigen olsa namaz batıl buladı hatta uzak durup kalsa. Rükudan baş götürgenden keyin ve ilk de secdenin arası da. İki de secdenin arası da uzak durup kalış, namazını batıl buluşka alıp aradı deyişken, ne geldiyse çünkü namazdaki ketmeketlik yok hali yaptı. Aslı da secdeler, rükudan keyingi secde ve hakeza, bana bu namazdaki emeller ketmeket buluş gerek, uzak durup kalışlık, göğe köşü ketmeketlikte mekladı, üzerdi dedi. Lekin ekser ulamalar, bana bu ikide orunda, yani rükudan baş götürgenden keyin, ikide secdenin arası da uzak duruş, bunu mahsaplanadı, sünnet deyişken. Bana şu söz, kuşlirak. Bunga dəlil nəmə? Bunga dəlil, İmam Müslim rivayet qıladılar. Buxarıda həm kəgən bu hadis. Lekin bu lafız İmam Müslimdə kəgən. Anas radiyallahu anhu etədilər ki, Kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem İza qala semi'allahu limən hamidahu qama hattə nəkulu qad əvhəm. Hattə nəkulu qad əvhəm. Thumma yəsjud. Və yəqudu beynə səcdətəyni hattə nəkulu qad əvhəm. Ravahu Müslim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Semi'allahu limen hamideh degeç tik durup kalardılar. Hatta unutup koydular deyip oylardık deyipti. Keyin secde kılardılar ve iki secde arası da hem oturup kalardılar. Hatta unutup koydular mıkın deyip oylardık deydi. Yeter verin rükudan baş götürgenlerden keyin Semi'allahu limen hamideh'ni aytgeç Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem turup kalardılar deyipti. Köp durgenliğinden unutup koydu mümkün secde kılıçtı degen hayalge barardık deyipti. İkide secdenin arası da hem secde kılıp turgenden keyin şünçelik uzak turgenliğinden secde kılıçtı unutup koydular mümkün deyip şu hayalge barardık deyip Anas radiyallahu anh ayet yaptılar. Demek bu bana şu ikide rukun uzak kılınışlığa sünnet ekenliğe delil. Bunga delillerden yana biri Hudeyfe radiyallahu anhudan rivayet kılıngan hadis İmam Müslim sahihlerde zikir kılgan Hudeyfe radiyallahu anhu aytadılar, salleytu ma'an nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem zâte leyletin feftetehel bekara. Bir kece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen birge namaz okudum. Bakara surasından başladılar. Fekultu yerkevu indel mi'eti. 100 ayetten kendi ruku kılsalar gerek de buyladım. Thümme feftetehe, thümme mada, devam ettiler. Fekultu yusalli biha fi rak'atin. İhtimal şu bir rekatte Bakara surasının hammasını okusak gerek de buyladım dediler. Femada, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem devam ettiler. Fekultu yerkevu biha thümme feftetehen nisa. Bakara surasını okup ruku kılar mıken deyip oylaudum. Nisa surasını başladılar Bakara'dan keyin.
o'qidilar. Summa iftataha Ali Imron faqaraha, keyin soni tugatib Ali Imron surasini o'qidilar. Yaqra'u mutarassilan, shoshmasdan o'qirdilar oyatlarni. Idza marra bi ayatin fiha tasbihun sabbaha, tasbih oyatlari kelsa Alloh taologa tasbih aytardilar. Va idza marra bi ayatin fiha su'alun sa'ala, biror bir Allohdan so'raladigan, duo qiladigan o'rinlar kelsa Allohdan duo qilib so'rardilar. Va idza marra bi ta'awudin ta'awud, Alloh taolodan panoh so'raladigan o'rin kelsa panoh so'rardilar. Summa raka'a, keyin ruku qildilar. Faja'ala yaqulu subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim deya boshladi rukusida. Fakana ruku'uhu nahwan min qiyamihi, qilgan rukulari qiyomlariga yaqin edi deyapti. Qiyomlarga yaqin edi. Summa qala sami'a Allohu liman hamidah, keyin sami'a Allohu liman hamidah dedilar. Summa qama tawilan qariban mimma raka'a, keyin uzoq turib qoldilar ruku qilganlari miqdoricha deyapti. Demak, rukusi nimaga yaqin edi? Qiyomga yaqin edi. Qiyomda esa Baqara o'qilgan, Niso o'qilgan, Oli Imron o'qilgan. 5 paradan ortiq Qur'on o'qilgan bir rakatda. Shunga yaqinroq ruku qildilar va rukusiga yaqin nima qildilar deyapti? Rukudan turgandan keyin rukuga yaqin qiyomda bo'ldilar deb turib, summa sajada, keyin sajdaga ketdilar deyiladi. Demak, mana bu ham, mana bu ikkita rukun rukudan turgandan keyingi qiyomda uzoq turish sunnat ekanligiga va ikkita sajdani orasida ham uzoq turish sunnat ekanligiga dalillardan bittasi Imom Navoiy rahimahulloh aytadilarki, fihi at-tasrihu bi jawazi itolati al-i'tidal biz-zikri. Demak, mana shu hadisda ochiq rukudan bosh ko'targandan keyin uzoq zikr qilish joizligiga dalil bor. Wal jawabu anhu sa'bun ala man mana'a al-itala. Mana bu ikkita o'rinda, ya'ni sajdani ikkita sajdani orasida va rukudan turgandan keyin uzoq zikr qilib bo'lmaydi deydigan ba'zi shofiylarni mana bu hadisga javob berish qiyin bo'ladi deyapti. Imom Navoiy o'zini ham shofiy mazhabdan, shofiy mazhabdan bo'lishiga qaramasdan bu hadisga ochiq qarshi deyapti. Shofiylarning aytgan so'zi mana bu hadisga javob berishi juda ham qiyin deb turib, fal aqwa jawazuha bizikri, kuchliroq so'z joiz deymiz. Modomiki zikr bilan mashg'ul bo'lsa, shu uzoq turishlik namozni botil bo'lishiga sabab bo'lmaydi, balki bu joiz deyaptilar. Shavkani rahimahulloh ham Anas radhiyallohu anhu yuqoridagi Imom Muslimda kelgan hadisni zikr qilib ortdan aytadilarki, wal hadithu yadullu ala mashru'iyyati tatwil al-i'tidal min ar-ruku'i wal jilsati bayna as-sajdatayn. Hadisda rukudan bosh ko'targandan keyin va ikkita sajdani orasida uzoq turishga mustahab ekanligiga dalil bor deydilar. Xo'p, 3-chi masala tasmi'ning ma'nosi. Tasmi'dan maqsad sami'a Allohu liman hamidah jumlasini fuqaholar tasmi' deyishadi. Qisqartirib tasmi' degani sami'a Allohu liman hamidah deb aytish. Namozxon rukudan turayotgan paytda nima deb turadi? Sami'a Allohu liman hamidah deb turadi. Va mana shu so'zni aytish asnosida qo'llarini ham rafa al-yadayn qilib ko'taradi dedik buni. O'tgan darslarda bayon qildik. Rafa al-yadayn aksar ulamolar nazdida mana shu o'rinda qo'l ko'tarish sunnat dedik va oldingi darslarda aytish esdan chiqibdi. Rafa al-yadaynga taalluqli 5 ta masala zikr qilgan edik. Buni 6-chi masala qilib qo'shib qo'ysa bo'ladi. O'sha masalalarni qo'shib qo'ysa bo'ladi. 6-chi masala shu rafa al-yadayn haqida kelgan, fazilati haqida, shuni savobi haqida kelgan hadis. Rafa al-yadayn haqida alohida hadis kelgan. Bu hadisni Tabaroniy Mu'jamul Kabir kitobida rivoyat qiladi. Uqbat ibn Amir radhiyallohu anhu aytadilarki, annahu yuktabu fi kulli isharatin yushiruha ar-rajulu bi yadihi fi as-salah bi kulli usbu'in hasanatun aw daraja. Kishi namozida qo'li bilan ishora qilgan har bir ishoraga bittadan hasana, bittadan savob bor yoki bitta daraja beriladi deb keladi. Ba'zi lafzlarda esa kishi namozida ishora qiladigan, qo'li bilan ishora qiladigan har bir ishoraga 10 ta hasanat beriladi, fi kulli usbu'in hasana, har bir barmoqqa bir savob beriladi deyilgan. Bundan nima tushuniladi? Ulamolar aytishadiki, rafa al-yadaynda qo'lingizni ko'tarib qo'yishlikda o'zida 10 ta savob bor. Har bir barmoqqa bitta savob beriladi deyilyapti. Har bir barmoqqa bitta savob beriladi deyapti. Bu Uqbat ibn Amir radhiyallohu anhu o'zlari to'g'ridan-to'g'ri Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga nisbat bermasdan, zikr qilganliklariga qaramasdan ulamolar bu marfu'un hukman deyishgan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan degan hukmni oladi. Xuddi Rasululloh aytgandek bo'ladi, chunki bunga o'xshash g'oyibona ajr berilishligini sahobiy ijtihod qilib o'zidan aytishi mumkin emas. Demak, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan eshitgan
albatta shu eshitganini aytayotgan bo'ladi deyishgan. Shunga ko'ra o'tgan darslarimizda aytganimizdek, raful yadayn qilish aksar ulamolar nazdida sunnat va bu sunnatni iloji boricha inson qo'ldan kelgancha amal qilishga harakat qilish kerak, chunki har bir ko'targaningizda 10 ta savob bo'lsa, rukuga borayotganingizda bir marta ko'tarasiz, rukudan turgandan keyin bir marta ko'tarasiz, bir rakatni o'zida 20 ta savob bo'lyapti. 2 rakatlik namozda 40 ta savob bo'lyapti. 4 rakatlik namozda 90 ta savob bo'ladi. Nimaga? Chunki 2 rakatdan turgandan keyin ham yana bir marta nima bor? Qo'l ko'tarish bor va boshidagi nimani qo'shsak, takbiratul ihromni qo'shsak 100 ta savob bo'lar ekan. 4 rakatlik namozda shorofil yadayn bilan takbiratul ihrom shu 4 ta o'rinda ko'tariladi dedik. Shu 4 ta o'rinda qo'l ko'tarib o'qilsa, 4 rakatlik namozda o'zida 100 ta savob bo'lyapti. Shuning uchun inson o'zini mahrum qilmaslik kerak bu narsadan. Mazhabimizda yo'q ekan yoki shunga o'xshagan gaplarni gapirib, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadisida turgandan keyin Imom Buxoriyning sahihida turibdi. Lekin aytib o'tdik, fitna chiqadigan o'rinlarda chetlanish kerak dedik. Lekin fitna chiqmaydigan o'rinda o'zingiz xoli qolganingizda yoki o'zingiz tushunadigan birodarlarning orasida bo'lganda iloji boricha amal qilish kerak. Bu munofiqlik hisoblanmaydi. Ba'zilar aytadiki, bu munofiqlarning alomati, qilsang hamma joyda qilmaysanmi deydi. U bobdan emas bu. Munofiqlik bobidan emas. Fattaqulloha mastata'tum. Alloh taolodan qo'ldan kelgancha taqvo qilish bobidan. Qo'ldan kelgan o'rinda, fitna chiqmaydigan o'rinda amal qilyapsiz. Fitna chiqadigan o'rinda shu narsani qilmay turibsiz. Undan ko'ra kattaroq ziyonni oldini olish uchun xolos. Demak, bu masala ham o'sha rafaliyadagi masalalarga qo'shib qo'yiladigan masalalardan biri. Demak, 3-chi masala sami'allohu liman hamidahning ma'nosi nima? Sami'allohu liman hamidahning ma'nosi ulamolar aytishadiki, sami'a o'zi eshitdi degani. Lekin bu yerdagi sami'ani ma'nosi ijobat qildi degani. Alloh taolo o'ziga hamd aytgan kimsani duosini ijobat qildi degani. O'ziga hamd aytgan kimsani duosini ijobat qildi degani. Kashaful qina' kitobida bu huti aytadilarki, va ma'na sami'a ajaba ay istajaba dedi. Sami'ani ma'nosi ijobat qildi degani dedilar. Sahih Muslimda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, وَإِذَا قَالَ سَمِعَ اللَّهُ لِمَنْ حَمِدَهُ فَقُولُوا اللَّهُمَّ رَبَّنَا لَكَ الْحَمْدُ. اگر امام سمع الله لمن حمده دسا اللهم ربنا لك الحمد بأيتيلر يسمع الله لكم الله سبحانه وتعالى اجابت قلاده دليلان الله اجابت قلاده دليلان سندي شو حديث نشارخ لب اي يقبل منكم حمدكم ويستجيب دعاءكم حمد قجان عيد كان حمدي لارن قبل قلاده ودعاء لارن اجابت قلاده دليلان معنى بشارخ لجان endi savol tug'iladi. Alloh taolo duo qiluvchini duosini ijobat qiladi deymiz. Lekin hamd aytayotgan kishi duo qilayotgan kishi emas-ku. Qanday qilib ham aytgan kishini duosini ijobat qiladi deyilyapti? Yoki qanday qilib hamd aytgan kishini ijobat qiladi deyilyapti? Degan savol tug'iladi. Ulamolar aytishadiki, hamd bevosita duo bo'lmasa ham, lekin bilvosita duo hisoblanadi. Hamd bu Allohga zikr aytish, to'g'rimi? Hamd Allohga zikr aytish. Zikr esa har qanday ibodat to'g'ridan to'g'ri Allohdan so'rash bo'lmasa ham kishi zaboni holi bilan Allohdan so'rayotgandek bo'ladi. Chunki har qanday ibodatni banda Alloh taolaning savobiga erishish uchun Alloh taolaning azobidan saqlanish uchun qiladi. Shu umidda qiladi. Namoz o'qisangiz ham, Allohni zikr qilsangiz ham, zakot bersangiz ham, ehson qilsangiz ham va hokazo shularning hammasini Allohning savobini umid bo'lib, umidvor bo'lib qilasiz shu ishni. Demak, siz ochiqcha duo qilmasangiz ham shu amalingiz bilan, shu niyatda qilayotgan bo'lsangiz, bab Allohdan so'rayapsiz. Zaboni xolingiz bilan, tilingiz bilan ochiq so'ramayotgan bo'lsangiz ham, lekin zaboni xolingiz bilan Allohdan so'rayotgan bo'lasiz. Hamd aytgan kishi ham shu jumladan. Demak, hamd aytgan kimsani ijobat qildi Alloh taolo degani, shu e'tibor bilan, ya'ni duosini ijobat qildi degani. 4-chi masala tasmi' va tahmidning hukmi. Ya'ni namozda sami'allohu liman hamida deb aytish va turgandan keyin robbana va lakal hamd deb aytish. Uni tahmid deyiladi dedik. Shu tasmi' bilan tahmidning hukmi nima? Vojibmi, sunnatmi? Bu masalada ulamolar ixtilof qilishgan. Aksar ulamolarning nazdida sami'allohu liman hamidahni aytish ham turgandan keyin robbana va lakal hamdni aytish ham sunnat. Bu aksar ulamolarning nazdida. Imom Navaviy majmu' kitobida aytadilarki, va qawlu sami'allohu liman hamida va robbana lakal hamd سمي الله لمن حمده دب ايتش ربنا ولك الحمد دب ايتش والتكبيرات غير تكبيرة الإحرام تكبيرة الإحرام دان باشقا بارچا تكبير لار تكبير انتقال دب ايتات دديك ما
Ana şu takbirlerin hamması kullu zalika sunnetun leysa biwajib, bularning hammasi sunnat, vacib emas. Falau tarakahu lam ya'tham wa salatuhu sahiha, ma ba'da tarqala degan bo'lsa kishi shu zikrlarni aytmay qo'ysa namozi sahih bo'laveradi, gunohkor bo'lmaydi deyapti. Xoh ataylab tarqisin, xoh esdan chiqarib tarqisin, lakin yukrahu tarkuhu amdan, lekin ataylab tark qilish makruh deyaptilar. Sunnat deganlarning dalili nima? Bu jumhur ulamolar o'sha namozini nuqsonli o'qigan kishini hadisini dalil qilib, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga namozini vojibotlarini o'rgatdilar, lekin shuni orasida nima zikr qilmadilar. Samiyallohu liman hamidah deb aytgan, boshingni ko'targandan keyin robbana valakal hamd deb aytgan deb buyurmadilar. Mana shu hadisda zikr qilinmasligi demak vojib emasligiga dalil deyishdi. Lekin Hanbali mazhab ulamolari va ba'zi ulamolar samiyallohu liman hamidahni aytish ham vojib deydi. Rukudan bosh ko'tarayotganda tiklangandan keyin robbana valakal hamd aytish vojib deyishadi. Bunga dalil nima deyilsa, dalil xuddi takbirlarni aytish vojib edi Hanbali mazhabga ko'ra. وإذا كبروا فكبروا إمام تكبر أيسا تكبر أيتي لرد بيور الجاندة حربر إجلش وحربر كتر لشتا نماز دان مخلنا تكبر أيتي لرد إلا شركو دان باش كتر جاندة سمي الله لمن حمي دهدي لرد دمك بو تكبر إن أورن باس يبتم تكبر واجب ده شون أورن باس يبتم دمك بيان واجب ديدا سمي الله لمن حمي دهنا أيتي شام واجب ديدا أما ربنا ولك الحمد واجب ليجا دليل نما بنقع أتشق حديث كيان النبي صلى الله عليه وسلم شو أنس بن مالكتان رواية قلنية حديثة إنما جعل الإمام ليؤتم به إمام يرجع الشرش لقيه وشن إمام قلنية فإذا صلى قائما فصلوا قياما أجر إمام ترب أقصى ترب أقيلر فإذا ركع فركعوا ركوع أقصى ركوع قليلر وإذا رفع فرفعوا ركوعا باشكو ترسى باشكو تريلر وإذا قال سمع الله لمن حمده فقولوا ربنا لك الحمد أجر سمع الله لمن حمده دسا ربنا لك الحمد بأيتين لاردد ونماذي ده بيروخ ديدا demak robbana va lakal hamd deb aytinglar deb buyurilishligi vojib ekanligiga dalil deyishadi. Demak bu masala ixtilofli masala, ehtiyotliroq shu vojib deganlarning so'zi ehtiyotliroq. Shuning uchun ataylab tark qilmaslik kerak. Mabodo unutib qo'yib tark qiladigan bo'lsa, sajda sahv qiladi. Hanbali mazhab ulamolarining nazdida sajda sahv qilish kerak bo'ladi. Jumhur ulamolarining nazdida sunnat deganligi uchun sajda sahv qilish shart emas. Xo'p, shu bilan bu darsimizga yakunlasaymiz. Keyingi masalalarni keyingi darsga qoldiramiz. Subhanakallohumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayh. Avvalambor har bir zikr qilgan masalaga iloji boricha dalil zikr qilamiz. Zikr qilgan hadislarimiz sahih yoki hasan bo'lishligini o'zimga shart qilganman, ya'ni nafaqat bu darsda, hatto boshqa darslarda ham odatda zaif bo'lgan hadisni zikr qilmayman. Mabodo zikr qilsam ham zaif bo'lgan hadisni zaifligini bayon qilib zikr qilaman. Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam masjidga kirdilar. Ortidan bir kishi masjidga kirib namoz o'qidilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Irji fa solli fa innaka lam tusolli." Qaytib namozingni boshqatdan o'qigin, chunki sen namoz o'qimading dedilar. Xuddi namoz o'qigandek qaytib borib namoz o'qiydi u kishi, keyin kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga yana bir bor salom beradi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, qaytib boshqatdan namoz o'qi, chunki sen namoz o'qimading dedilar. Shu narsa 2 marta yoki 3 bor takrorlangandan keyin oxiri u kishi nima dedi? Sizni haq bilan yorgan zotga qasamki, yo Rasululloh, men bundan boshqa namoz o'qishni bilmayman. O'rgating menga deganlardan keyin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namoz o'qish kayfiyatini bayon qiladilar. Inshaalloh bu hadisga hali yana to'xtab o'tamiz. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam namoz o'qib, namozni tugatgach, "Ey falonchi, namozingni chiroyli o'qimaysanmi?" dedilar. "Namozxon namoz o'qisa qanday o'qiyotganiga bir qaramaydimi? Axir o'zi uchun namoz o'qiydi-ku," dedilar. Demak, hammamiz o'zimiz uchun namoz o'qiymiz, birovga namoz o'qimaymiz. Demak, namozimiz mukammal bo'lishiga nima qilishimiz kerak, e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi.